Rubin Xiba kechagi o'yindan so'ng Topuralar poygasida Chiranni ortda qoldirdi. Paxtakor Nasaf Navbahor Xibayni sotib olmoqchi. CSKA Rubin o'yinida Abbosbek Fayzullayev eng yaxshi futbolchi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va boshqa qiziqarli Superliga xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsiyentlar Mosbetda omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Coca-Cola Superliga 22-chi tur Sug'diyona Andijon 1-2. Gollarni Rubchi Doriyev 13. daqiqada, Rubin Xiba 78. daqiqada penaltidan, Farhod Sobirjonov 86. daqiqada. Rubin Xiba bu mavsumda Cheranning ketma-ket 4 yil davom etgan Superliga to'puralligidagi gegemonligiga chek qo'yishi mumkin. Bugun Albaniyalik forward ligadagi 12. golini urib, Dragan Cheranni ortda qoldirdi. Ayni paytda forward xizmatlariga Superliganing grantlari, Nasaf, Paxtakor, Navbahorlar qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar mavjud. Bugun Coca-Cola Superligasining 22-chi turidan o'rin olgan navbatdagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Farg'onada Neftchi Surxonni qabul qiladi. Uchrashuv 17:00 da start oladi. 22-chi turning markaziy o'yini esa 30 oktyabr kuni Navbahor o'z uyida Nasafni qabul qiladi. Sharjah Nasaf bellashuv oldi rasmiy tadbirlari bo'yicha ma'lumot. Bugun Chempionlar Ligasi 3-chi turidan o'rin olgan Sharjah va Nasaf o'yinidan avval rasmiy tadbirlar bo'lib o'tadi. 12:00 da ikkala jamoa vakillari va uchrashuv rasmiylari ishtirokida miting. 20:30 da jamoamiz bosh murabbiy Ro'zi Qulberdiyev va Azizbek Omonovlar ishtirokida matbuot anjumani. 21:00 da jamoamizning ertangi bellashuv oldidan rasmiy mashg'ulotlari. Ma'lumot o'rnida rasmiy tadbirlar vaqtlari Toshkent vaqti bilan ko'rsatilgan. Ro'zi Qulberdiyevni tabriklaymiz. Bugun Nasafning bosh murabbiyi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi Ro'zi Qulberdiyevning tug'ilgan kuni. Shu munosabat bilan Nasaf futbol klubining rahbariyati, futbolchilari, ichki ishlar xodimi hamda jamoamizning ko'plab muxlislar nomidan Ro'zi Qulberdiyevni tabriklaymiz. Unga sog'lik, salomatlik va omad yurtimiz sharafini xalqaro maydonlarda munosib himoya qilishini, jamoamizni ulkan yutuqlarga yetaklashini tilab qolamiz. Azim Ahmedov Instagram sahifasida futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin, shunisi bilan qiziq, futbolda jang bo'ladi, o'yindan keyin hammasi iziga tushadi. Vitaliy Denisovni hurmat qilaman. O'yindan keyin biz aka-ukada gaplashib oldik. Denisov ham o'yinda bo'lib turishini va shunisi bilan qiziqligini ta'kidlab o'tdi. Xullas, hammasi yaxshi dedi Azimjon Ahmedov. Rossiya Premier Ligasi CSKA Rubin bilan safarda durang qayd etdi. Fayzullayev ketma-ket 3-chi marta eng yaxshi futbolchiga aylandi. Rossiya Premier Ligasi 12-chi tur doirasida CSKA Qozonda Rubin bilan durang qayd etdi. Uchrashuvda hisob ochilmagan bo'lsa-da O'zbekistonlik Abbos Fayzullayev faol harakatlar bilan o'yinning eng yaxshi o'yinchisi deb topildi. Qozonliklar safida Ashurmatov va Rahmon Aliyev maydonga tushmadi. CSKA 18 ochko bilan 5-chi o'rinda, Qozon klubi esa 13 ochko bilan 10-chi o'rinda bormoqda. Bizning legionerimiz Bobur Abduxoliqov Qozog'iston chempionati Ordabazi Shaxtyor Qarag'anda o'yin 22 oktyabr kuni 18:00 da Toshkent vaqti bilan. Bugun hamyurtimiz to'p tepayotgan Kalari jamoasi mehmonda Salernitanoga qarshi maydonga tushadi. O'yin bugun 18:00 da Sport TV'da. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.